4.9 o'zida mujassam etgan yurtimizda ayniqsa yoz chillasi o'z kuchini yaxshigina ko'rsatadi. Yurtimiz Markaziy Osiyoning markazida joylashgani sabab hamki, turli tomon va yurtlardan har xil havo massalari kirib kelib, o'zgarishlar tez-tez kuzatiladi. Va bu tabiiy hol hamda tabiat hodisasi deb ataladi. O'tgan haftada mamlakatimizga Erondan kirib kelgan issiq havo massalari Volga bo'yi hududlaridan kelayotgan salqin havo tufayli ortga chekinmoqda. Nargiza Bobojonova bu haqda batafsil so'z yuritadi. Kunning qoq o'rtasi, havo harorati 43 darajada issiqlikni ko'rsatmoqda va bunday jaziramada mana shunday bosh kiyimlarsiz yurish imkonsiz. Mana shunday issiq ob-havo 3 kundirki mamlakatimizda saqlanib qolayotgan edi. Shuni xushxabar sifatida aytishimiz mumkin. Ertaga salqin ob-havo mamlakatimizga kirib kelishi kutilmoqda. Ertadan boshlab respublikamizning shimoliy hududlariga G'arbiy Qozog'iston orqali Volga bo'yi hududlaridan nisbatan salqin havo massivlari kirib kela boshlaydi. Natijada havo harorati biroz pasayadi. Kunduz kungi harorat 37-40 darajani shimolda, janubda 42 darajagacha ko'tariladi. Keyingi kunlarda salqin havo massalari respublikamiz butun hududini qamrab oladi. Hafta davomida harorat asta-sekin pasayishi kuzatiladi. Juma kungi harorat esa 33-35 daraja atrofida bo'ladi. Bugun va ertaga respublikamiz bo'yicha shamolning tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayadi. 25-30 metr sekundgacha changli bo'ron bilan kuchayish ehtimoli bor. Ehtimollar uzoq kuttirmasdan real hayotga ko'chdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryoda qum bo'roni ko'tarilgani haqidagi video xabarlar tarqaldi. Bunday holat yurtimizning ayrim hududlarida 27 iyul kuni ham davom etishi mumkin. Shu o'rinda yana bir ma'lumot, ertaga salqin havo massasi kirib kelayotgan bo'lishiga qaramasdan bugun tunda 26 darajada issiq bo'lishi kutilmoqda.